Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar, sog'misizlar, omonmisizlar? Bugun To'rtko'l tuman parkindamiz. Parklarning bellarini betonlanib qo'yib, ajoyib etib attraksionlar. Bu 1 2 ha bu yerda diskoteka bo'lgan bo'lsa. Bu gigant degan ekan buni adı. Bu vertolyot ham ishlab turibdi bu yerda, karusel. Bu tarafdan mo'ngaqlari bor. Bellari kiraverishda полный beton quyildi bellari. Buna uçup turgan videosini qo'yib o'taman. Medinalar ham ochilibdi yana. Buni bahasi yurtdoshlar. Ishlar yaxshimi? 10 ming so'mdan gap uchasizlar ekan. Lekin shunday emotsiya beradi. Bir boshqacha ekan. Keyin bu yoq tarafda vertolyot ham ishlab turibdi. Bu yoq tarafda ham kichkina bolalar o'ynaydi ekan gap. Keyin bu yoq tarafda uchadigan ham borman dey. Pastga bu yerda tushasizlar, men doim tushasizlar past tarafga. Bemalol yurtdoshlar bolalaringizni olib kelib, yana Xudo xohlasa 4 o'zgarishlar katta. Bolalaringizni olib kelib bemalol o'ynataversanglar bo'ladi. U balanddan tushadi. 5000 so'mdan uchib tushaman pastga? Uzatilmadim. Ha, uzatilmadim. Ha, bo'ldi. Bu kichkinalarni turadiganlar ham ishlatyaptilar. Bugun chistoni 23 aprel. Yurtboshlar bu narsalar ham ishlab boshladi. Xudo xohlasa, parklarimizga o'zgarishlar katta yurtboshlar. Bemalol kelaverasizlar. Peshonalar ham ishladilar. Endi tez kunlarda Xudo xohlasa kursilar ham qo'yib, bellari bir shakl berib boshlaydilar. Xudo xohlasa. Yurtboshlar kanallarimizni kuzatib borganlaringiz uchun katta rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kanallarimizga obuna bo'lib, bizani qo'llab-quvvatlashni davom etinglar. Keyin yurtboshlar yana bir narsa aytaman. Bizning kanallarimizda kirdi chiqdi va yuk tashish xizmatlarimiz bor. Bemalol yuklaringiz bo'lsa, Rossiyadan O'zbekistonga yuboradigan yuklaringiz bo'lsa, agar kirib kelajak bo'lsanglar, Rossiyaga kirdi chiqdi etajak bo'lsanglar, bemalol shu ekrandagi nomerlarni aytasizlar. Ekranda ko'p mana 60 60 89 25 157 60 60 raqamlarına bemalol murojaat etasizlar. Salomat bo'linglar yurtdoshlar.